assalomu alaykum namangan muhandislik qurilish instituti 9 maydan 16 oltinchi mayga qadar bo'lgan muhim yangiliklar dayjesini e'tiboringizga havola etadi studiya mikrofonlari qarshisida siz bilan maftuna shuhratovna namangan shahri markazidagi xotira xiyobonida 9 may xotira va qadrlash kuniga bag'ishlangan tantanali tadbir bo'lib o'tdi unda namangan muhandislik qurilish instituti yoshlari ham faol qatnashdi talabalar motamsaro ona yodgorlik majmuasiga gul qo'yib bu yerdagi xotira kitoblari bilan tanishdi hozirda barhayot bo'lgan faxriylar bilan muloqotda bo'ldi o'zbekiston prezidentining fan ta'lim sog'liqni saqlash va sport masalalari bo'yicha maslahatchisi abdujabbor abduvohidov namangan muhandislik qurilij institutiga keldi uchrashuvda viloyat hokimining o'rinbosari g'ulomjon murodxo'jayev oliy o'quv yurtlari rektorlari va prorektorlari ishtirok etdi muloqotda mamlakatda oliy ta'lim sohasida olib borilayotgan islohotlar va ularning viloyatda amalda tatbiq etilishi borasida so'z bordi namangan shahridagi navbahor futbol klubining zaxira o'yingohida o'tkazilgan oliy o'quv yurtlari professor o'qituvchilari va talabalar o'rtasidagi futbol bo'yicha o'rtoqlik uchrashuvi yakuniga yetdi mazkur bellashuvda yoshlar 6:5 hisobida g'alaba qozondi talabalar jamoasiga o'zi ham o'yinning boshidan oxiriga qadar maydonda to'p surgan o'zbekiston prezidentining fan ta'lim sog'liqni saqlash va sport masalalari bo'yicha maslahatchisi abdujabbor abduvohidov Abdu tomonidan sport anjomlari to'plami topshirildi institut volontyorlari va yoshlar yetakchilari chortoq tumanidagi zirk bulog'i va Sultan uvays qaroniy ziyoratgohida bo'ldi sayohat davomida muqaddam qadamjonlar ziyorat etilib ularning tarixi va bugungi kuni haqidagi ma'lumotlardan boxabar bo'lindi institut yoshlarning ichki turizm yo'nalishlari bo'ylab sayohatlari kelgusida muntazam ko'rinish olish ko'zda tutilgan germaniyaning zul shahrida o'qotish sporti bo'yicha yoshlar o'rtasida jahon kubogi bo'lib o'tmoqda ushbu nufuzli musobaqada namangan muhandislik kolleji instituti iqtisodiyot va boshqaruv fakulteti ikkinchi bosqich talabasi muhammadjon kamalov ham shohsupaga ko'tarildi muhammadjon 70 nafar sportchi bilan bir qatorda saralash bosqichida bahslarga kirishgan edi finalda talabamiz hindistonlik shiva narval va sarabjod sindan keyingi uchinchi natijani qayd etdi namangan muhandislik qurilish instituti talabalar turar joyida viloyat prokuraturasi bo'lim prokurori qahramon to'lashev va viloyat ichki ishlar bo'limi huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi katta inspektori foziljon Sodiqjonov ishtirokida yoshlar o'rtasida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olish ijtimoiy psixologik immunitetni shakllantirish korrupsiyaga qarshi murosasiz kurashish mavzularida davra suhbati bo'lib o'tdi muloqotni institutning birinchi prorektori odiljon jakbarov ochdi va olib bordi yig'ilishda institut rektori maslahatchisi anvarjon nishonboyev hamda korrupsiyaga qarshi kurashish bo'limi bosh mutaxassisi joburxon rizayev ishtirok etdi namangan muhandislik qurilish instituti mashinasozlik fakultetining 3 bosqich talabalari o'zaro almashinuv dasturi doirasida andijon mashinasozlik institutidagi o'quv jarayonlarida ishtirok etdi talabalarimiz andijon mashinasozlik instituti bilan tuzilgan hamkorlik shartnomasiga asosan mazkur oliy o'quv yurtining yetakchi professor o'qituvchilar tomonidan o'tkazilayotgan ma'ruza amaliy va tajriba mashg'ulotlarida qatnashmoqda namangan muhandislik qurilish institutida yangi o'zbekistonni o'zimiz o'z qo'llarimiz bilan bunyod etamiz shori ostidagi respublika esseylar tanlovining institut bosqichi bo'lib o'tdi unda ushbu tanlovning fakultetlarida o'tkazilgan saralash bosqichida g'olib chiqqan talabalar ishtirok etdi uning g'oliblari respublika darajasida munosib taqdirlanishi ko'zda tutilgan oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligida yangi o'zbekistonning iste'dodli yoshlari ilmiy innovatsion ishlanmalar respublika tanlovi g'oliblarini taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi taqdirlanganlar orasida tanlovning birinchi o'rin sohibi namangan muhandislik qurilish instituti ikkinchi bosqich magistri rasuljon yo'ldoshev ham borligi quvonarlidir loyihamizni qo'llab quvvatlash maqsadida layk va podpiska tugmalarini bosishni unutmang bizdan uzoqlashmang olindimi isib ketdim bugungi syomka judayam og'ir kechdi hammaga rahmat